Oyijon, oxiri sizga aytmasam bo'lmaydi. O'g'lingiz shu kunlarda o'sha oldin yaxshi ko'rgan qizlari bilan tinmay gaplashyaptilar. Qo'llaridan Chiqib qoldimi? O'tir, o'tir anında, mol. Qo'llaridan telefon Ko'zim tushmaydi, oldida oyijon. Urmoqchimisan? E, diydoring o'tsin sani. E, O'sha kuni kelmaganlari ham manimcha o'sha qiz yonida qolganlar. O'sha dedim, nima edi? Hali ham ko'nglim bor. Hali ham yaxshi ko'raman, unutolmayapman. Nima edi? Sanga nima? Ha, jinoyat. Nima? Sevish jinoyatmi? Jinoyatmi sevish? Jinoyat emas, lekin oilaga katta xiyonat. Yashamayman qaytib siz bilan, tushundingizmi? Kutmagandim umuman sizdan. Kelin. Hay kelin. Ketyapti, orqasidan bor. E, ketursin, o'zi qaytib keladi. Yaxshi bo'ldi. Qaytaga haqiqiy sevgimga erishadigan bo'lma. Ha. Sen hamma narsani bir zumda hal qilasan. Uylashingdan oldin boshqaga uylanaman deding. Uylanding. Bir qizni juvarmak qilding. Endi buni hayotini buzib, o'shanga uylanmoqchimisan? Ahmoq. Essiz. Essiz senga shunday xotin.